Yonida mana ikkinchisi mo chiqib turgan tagidagi. Bu til emas, bu yangi kelayotgan tumshug'ni o'zagi. Bu yangi kelayotgan tumshug'ni o'zagi. Mo tumshug'ni mana bu atrof tepasini buni chiroyli qilib qirish kerak. Mana shunaqasidan qilib lampochkani shishasi bilan qirish kerak. Ikki etapda olib mo ikki chekani qirish kerak. Ikki chekani qirmasa bo'lmaydi. Hozir mana o'zagi ham sinadi. Singandan keyin o'sha ustidagilarga o'xshab chachirab ketadi. Buni chiroyli qilib tozalash kerak. Bu narsani aytayotganim xo'roz sohasidagi etapni qo'llayapmiz. Biz davrada ko'p xo'roz o'ynab yurganman. Endi u narsalar tashladik-ku. Mana shuni xo'rozlarda tumshug'i sinadi, tumshug'i chiqadi. Shunda mana ustidagisini qirish kerak shisha bilan. Bu yerda havo to'lib turibdi. Ana shuning uchun gribokka o'xshagan 10 etdan tumshug'ini tagi bunning oldidan qiriladi bu. Chiroyli qilib qirib bir etapini olinadi, keyin ikkinchi etapi olinadi. Ana shundan keyin ana 3-etap o'zak o'zi qoladi. O'zak o'zi qoladi. Tagini ham tekizlaydi, ustini ham tekizlaydi ozgina. O jahdi tagini ko'rsanglar, mana shunaqasiga o'sib kelgan bu, yopib tashlagan. Bu qoshi bo'lib o'sib qolgan ustida. Kulturniy tumshug'i yo'q bu yerda. Shuning uchun buni qirish kerak. Hozir mana yana jichcha o'sib turib sinadi o'zak. Bu o'zak singandan keyin tagidagi, tepadagiga o'xshab chiqaradi. Bu qavat-qavat bo'lib ketgan. Shuning uchun bu yerda gribok deyilgan gap bo'lyapti. Ata gribok yo'q. Buni mana shunday qilib qirib tozalash kerak. Endi buni asliyatiga kelsaylik, qayerdan chiqqani muhim emas, kimdan kelgani muhim emas. Buni muhimi shu tumshug'ini o'nglashimiz kerak. Dilshodbek aka, sizga shu jichcha yuvelirniy ish aka. Shishada qirasiz bunday qilib. Buni to'qa lampochkani shishasi yaxshi qiradi. Birinchi o'zingiz tindagingizni qirib ko'rasiz. Ustini zo'r qiradigan tarafi bo'ladi, yaxshi qirmaydigan tarafi bo'ladi. Zo'r qiradigan tarafi bilan shunday tumshug'i ushlab turib ustini qirasiz tekis qilib. Bo'ldi, najdashka-pajdashkada qilmang, unda qiynab oladi. Shisha o'ta tekis qilib tozalab qo'yadi. Shu tepasidagi qovularni o'rganingizdan keyin tagi sirazi o'sib chiqadi. Ina keyin tagidagi uchini ko'ryapsizmi? Ikki o'zak bir-biriga ustma-usti turibdi. Tagidagini olasiz jichcha. Ustidagi o'tib ketish kerak tagidan. O'tib ketgandan keyin sinmaydi. Qush maza qilib keyin nar bilan shakar giftorlik qilishaveradi. Shu narsani aytmoqchi bo'ldim. Buni bir montaj qilib ko'rdim, qani nima bo'lar ekan ko'rsatib netib degandek.